Dikkat yigitlar. Qo'lga oling. Xo'p bo'ladi. Qo'yvar ablah! Qo'yvaringlar! Qo'shir og'asini. Qo'yvar dedim! Qo'yvar! Oborlaring. Alo, Xo'jayin, birinchi kamarni bosishdi. Mol qo'ldan ketdi. ikkinchisi-chi? Buni olib chiqqanimiz yo'q hali. Bo'pti, qaytganimdan keyin o'zim hal qilaman. Xo'p. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik, Hamid bey. Mahmud bey. Yoningizga bir taklif bilan keldim. Samad bilan Kozimni o'limidan so'ng mol aylanishi ancha to'xtab qoldi. Agar Ahmaddan yashirincha mol yuborib tursam, ya'ni o'zingiz bilan birga ish qilsak, shunda ikki hissa ko'proq foyda olardingiz. Xo'sh, nima deysiz? Oilamni hayotiga mana shu og'u zomin bo'lgan Hamid bey. Ahmad beydan yomonlik ko'rganim yo'q men. Bu ishingizni aslo oqlamayman. Shunday ekan, mendan yordam kutmang. Xo'p, mayli. Sog' bo'ling.